Rohmanir Rohim. Voy, nima вкуснятина bu, вкусняшка ku. Bugun sizlarga shunaqa три шоколада qilishni o'rgataman. Birinchi bo'lib shokoladli mus uchun mahsulotlarni tayyorlab olamiz. Musaffo brendini sut va saryog'i shirinligimizni undan ham shirinroq beradi. Uch xil слойка miz bir xil chiqishi uchun hamma mahsulotlarni aniq grammajda o'lchash shart. Mana, hamma narsani o'lchab oldik. Aniq grammajlarni videoni tagida yozib qo'yaman. Endi jelatinni bo'ktirib olamiz. Har 10 gramm jelatinga 3 qoshiq muzdek suv solib aralashtirsanglar, shunaqa tez qotib qoladi. Endi mus tayyorlaymiz. Сотейник ka sut va sariyog' solib, gazda sariyog'ni eritib olamiz. Issiqligida ustiga shokolad solib, tez aralashtiramiz. Shirinligimizni tepasi oq bo'lishi uchun oq shokoladni qildim. Qaymoq solib, венчик da yaxshilab aralashtiramiz. Qotgan jelatinimizni 20 sekund mikrovolnovkada eritib, issiqligida musga qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Mus tayyor. Molekula formali silikon qolipimizga bitta шарик to'lguncha oq musimizni quyib.